Kundalik turmushimizda jamoat transportining alohida ahamiyati va o'rni mavjudligi barchamizga ma'lum. Jamoat transportlari uchun maxsus yo'laklar ajratildi. Ushbu yo'lakdan harakatlanib qoidani buzgan haydovchilarga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Batafsil muxbirimiz lavhasida. Jamoat transportidan barchamiz ko'zlangan manzilimizga yetib borish uchun foydalanamiz. Shu bois avtobuslarning harakatlanishi uchun maxsus ajratilgan yo'laklar endi yurtdoshlarimizning uzog'ini yaqinroq va yanada tezroq bo'lishini ta'minlamoqda. Biroq ayrim haydovchilar ushbu ajratilgan yo'lakka kirib harakatlanishi yoki avtobus yo'lagida transport vositasini qoldirib ketayotganiga guvoh bo'lyapmiz. Qoidabuzarlarga nisbatan choralar ko'rilyapti. Shahar jamoat transport harakatlanadigan maxsus yo'lga o'tib haydovchilar qarovsiz tashlab ketdi. Ya'ni transport vositasini telefon qilib chaqirishga harakat qilamiz. Bo'lmasa 291-modda bo'yicha ma'muriy javobgarlik kodeksi bo'yicha evakuator chaqiramiz, evakuator yordamida jarima maydoniga qo'yamiz. Haydovchi hozir to'xtash va to'xtatmish qoidalarini buzyapti. Yo'l chetida 1-4 uzluksiz o'q chizig'i chizilgan. 1-4 uzluksiz o'q chizig'i 327 yo'l belgisi, to'xtash taqiqlanadi yo'l belgisi bilan. Bundan tashqari jamoat transportlari harakatlanadigan yo'lakka avtoulovni qarovsiz qoldirib ketganlar. Sababdan hozir mana ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beramiz. Ushbu yo'lakka faqatgina mashinadan yo'lovchini tushirish uchun kirish mumkin. Ammo ayrim haydovchilar shaxsiy avtomobilini yo'lakda qoldirib ketilishi natijasida avtobuslar harakatlanishiga noqulaylik keltirib chiqarmoqda. Haydovchi Amir Temur shoh ko'chasida A palasaga belgilanmagan joyga Matiz rusumli avtoulovni qo'yib ketganlar. Haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirish kerak. Avtotransport vositasi belgilanmagan joyga qo'yib ketgansiz, ya'ni avtobuslar harakatlanadigan joy bo'ldi. A palasi belgilangan, aka mana znaklari ham turibdi. Bunda avtoga kirib, bariga kirdim-da. Hop, to'xtash va to'xtatib shunaqa bo'ldi. Parkovkaga qo'yish kerak. Keladigan transport vositasiga xalaqit berib turibsiz. Parkovka yo'q, qanday qo'yadi? Qo'ymoqchi edim, yopoq ekan. Piyoda belgilanmagan joydan o'tishi va haydovchilarning qoidalarga rioya qilmasliklari yo'llarda avtohalokatlar yuz berishiga sabab bo'ladi. Bunga misol ham keltirishimiz mumkin. Siz hozirda yo'l harakati qoidalarini 17-bandini buzib, ya'ni yo'lning belgilanmagan qatnov qismini kesib o'tyapsiz. Chiqqansiz, to'g'rimi? O'zi nima deb o'ylaysiz? To'g'ri. Mana shu qilgan xatti-harakatingiz ham o'sha O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 138-moddasiga muvofiq ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilishiga sabab bo'ladi. Shu bila turib shu ish qildingizmi? Yo'q, qildim. Yo'l juda ham muvofiq bo'lganiga, turband bo'lganiga yo'lni qisqa qilib maktabdan o'tib ketdim. Mana vaholanki bu yerda 200 metr pastroqda tartibga solingan piyodalar o'tish joyi bor. Yo'q, bo'lganiga men tezroq qo'lga keldim-da. Yo'l harakat qoidalariga qat'iy amal qilish har bir harakat ishtirokchisidan talab etiladi. Shu sababdan yo'llarda sergak va hushyor bo'lish lozim.